Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mana shu narsamiz hozir rosa trendga chiqqan, yaxshi ketyapti, keti zo'r. Sababi razmeri katta, lozimlari keng, uni qoradan. Nima, bo'yi ham uzun, o'sha tizzadan sal tushibroq turadi, o'shaning uchun yaxshi ketyapti. O'shaning uchun shu narsalarni ko'rsatyapmiz. Ranglarni ko'ryapsizlarmi, qanaqa ranglari bor? Hammasi mana shu ranglar. Razmeri 60 gacha, 54 dan 60 gacha razmerimiz. Xudo xohlasa, materiali shtampil, qo'llarni ham ko'ryapsizlar, mana keng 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 ketilgan. Zo'r mahsulot. Оптом narxi 105 ming so'mdan оптом narxini beryapmiz, o'rtoqlar, mana shular. Оптом ga. Mana ularimiz-chi, tepamiz. 110 ming so'm. Materiali belmanda material. Mana shimi ham bor, shimlari ham kengroq. Kengroq emas, kenggina. Shunaqa, xo'sh. Buni nechi pul deding narxini? 110 ming so'm. Mana ularimiz-chi? 115 ming so'm. Konditsioner material. Shunda bu havoni yaxshi o'tkazadimi? Shuning uchun ha. Material konditsioner. O'rtoqlar, mana eng zo'r ketib turgan mahsulotimiz mana shu bo'ladi. Mana ko'ringlar holatini. Mana shu bitta съёмка qilib turing, ko'rsatib yuboraylik. Ha. Ko'rinyapti, yaxshi. Yonlarida cho'ntagi bor. Cho'ntaklar bor. Cho'ntakka mana qo'l bemalol kiryapti, lekin anaqangi cho'ntak emas. Haligi qo'lingiz yarmi kirib qolmaydi. Mana. Uzun tugmalar ishlaydi. Lozimlari shu qora o'zida mahsulotdan kenggina qilingan. Razmerga to'liq tushadi. Razmeri 60 gacha bo'ladi. Mana. Ko'rinyapti. Qalay ko'rinyapti, zo'rmi? Olib foydalanish kerak. 105 ming so'mdan оптом ga bo'lyapti. Masalan. Ranglari juda ko'p. Endi men sizlarga hozir yaxshi ketayotgan turgan rangini ko'rsatib qo'ydim. Bular ham zo'r ketyapti, lekin nisbatan buni ko'proq so'rov bo'lyapti. Shu. Endi shunday olib turib boramiz yana. Xo'sh, bularni aytdik narxini. Analarimiz yuqoridagilarimiz 100 ming so'mdan. Mana shularimiz 100 ming so'mdan bo'lyapti. Xo'sh, спортивка larimizchi? 110 ming so'm спортивка. Xo'sh, mana ularimiz 95 mingdan. 95 ming so'mdan. Xo'sh, razmeri bemalol o'sha standart 52 gacha tushaveradi. Endi hozir mana bu narsa o'sha yaxshi so'rov bo'lgani uchun mana shulardan ham chiqarilgan. Buni ham lozim rosa keng. Mana ko'ringlar. Kengligini. Yubka брюк bu. Tikuvlari zo'r, yonida belbog'lari bor. O'sha razmerga to'g'irlab beradigan. Bu ham standart razmer, ha. 52 gacha tushaveradi. Narximiz buniki 95 ming so'm. 95 ming so'mdan оптом ga bo'lyapti. Оптом narxini aytyapmiz. Xo'sh, endi mana modelimizni bu ranglari, gullari hammasi mana shu. Mana shularda. O oxirigacha ekan. Mana shunaqasi ketyapti. Har xilidan bor. Yubka брюк keng, katta, razmeri 52 gacha tushadi. Mana shuni shunday yana bitta ko'rsatib yuboramiz. Xo'sh, endi biz buni ko'rsatib o'tsak, qaranglar. Hayotini kengligini ko'ryapsizlarmi? Tushaveradi bu nimasi. O'sha hali oversize mi deyishadi, shunaqa qilib qilingan. 54 gacha. Razmer tanlamaydi. 54 gacha To'rtgacha. tushaveradi bemalol. Bemalol tushadi 54 ga. 54 ga tushadi. Mana uni shimini ko'ringlar kengligini. Mana yubka брюк вообще keng shimi. Maza qilib olib foydalansa bo'ladi buni ham. Оптом narxini aytyapmiz. Cho'ntaklari bor. Tugmalari ishlaydi, yechiladi hammasi. Yoqalari стойка yoqa. Orqalarida mana nimalari bor. Hali пересадка deydimi, nima deydi? O'sha bu komfort yaratadi. Sababini cho'zilib qo'lingizni tortganingizda bu cho'ziladi shuni hisobiga. Ranglari bor. Mana ranglarni ko'rishlaring mumkin. Har xil ranglarni bor. Hammasi bir-biridan chiroyli. Narxini nechi pul qilib beryapsiz? 110 ming. 110 ming so'm. Оптом narxi 110 ming so'm. Manani qancha beratasizlar, dollar shimni? 100 ming. Ha? 100 ming. Qancha Kenggina. razmergacha bor? 60 gacha. Kengligi zo'r ammo. Olib foydalansalar ham bo'ladi. Mana yo'paramizni ham ko'rsatib yuboray. Mana shuni nechi puldan beryapsiz shularni? Bular ham bir xil 100 ming. 100 ming qilib beramiz ekan. Mana shularni ham bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli qilib hamma joyga yetkazib beriladi o'rtoqlar. Заказ ni bera olasizlar. Ekranda nomer, Telegram gruppaga o'tsalaring, mana shu mahsulotlarni olishlari mumkin. Rasmlar bilan tashlab qo'yilgan.